Assalomu alaykum, biz kuzatib borayotgan do'stlar, 2026-yil 1 aprel sanasiga, do'stlar. Mana sizlarga yana kundan kunga yangilar ulashib boryapmiz, do'stlar. Hozirgi kunda bu ko'rib turgan ko'chatlaring, do'stlar, avgust oyida payvand qilingan shaftoli ko'chatlarimiz. Mana, do'stlar, pindiylari mana o'sib chiqdi. O'zimiz boshqa naviga, sortga payvand qilganmiz, do'stlar. Bu shaftollardan yangi nav, do'stlar. Lyusella degan shaftollarimiz bo'ladi, do'stlar. Bizni yo'qotib qo'ymasa, kanalga obuna bo'linglar. Biz sizlarga yangilarni ulashda davom etamiz. Shu mehnatlarga layk, repost bosib, Ozodbek bog'bon kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Mana ko'zlari 100% ushadi, xudo xohlasa. Qolganlarini ko'rsatib boramiz. Mana, do'stlar. Mana pindiylari. Xudo xohlasa, mevalarni ham ko'rsatib boramiz sizlarga. Shu mehnatlarimizni qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Sizlarga yangilarni ulashda davom etamiz, do'stlar. Yaqinlarga ulashib qo'yinglar. Mana, do'stlar. Mana pindik. Mana ko'ryapsizlar. Mana. Bu ham ikki pindik urilgan. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.